Biz yo'lga chiqdik. Siz tayyormisiz? 25 avgust, Krasnoyarsk, DKS Metallurgi. Men aytaman, voy bo'lar. 26 avgust, Novosibirsk. 27 avgust, Ekaterinburg, Ekaterapetekit. Ekaterinburg. Ekaterinburgda DK Jemezli Kajozneva. Jemezli dorogu ek Borisla. 1 sentyabr, Samara, Dom ofitserov, kocha vali o'sha yerda bo'ladi. Maqtanish mavzu 2 sentyabr. DK gazada Sankt-Peterburgda kutib qolamiz musofirlik toshlar hammasi. Tugadi bo'ladinglar. Moskvachi 3 sentyabr Moskvada Izmailovada ko'rishamiz. Bostir. Rossiyaga ko'chib ketamizmi deyman. Yaxshi kayfiyat welcome Bahraman bo'lar har kim sahnada.